Adiblar xiyobonida O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'lim vazirligi tasarrufidagi Respublika bolalar kutubxonasi tomonidan Kitob bizni birlashtiradi mavzusida kitobxonlik festivali o'tkazildi. Tadbirni Xalq ta'lim vaziri o'rinbosari Vahobjon Rajabov ochib berdi. Kitobxonlik haqida so'z borar ekan, kitob o'qish, o'qigan kitobingni o'zgalarga ulashish ham xayrli ish dedi u. Bugun respublikamizda maktab partalarida o'tirayotgan o'quvchilarimizning 90%ga yaqin o'quvchilari kitobxon sifatida maktab kutubxonalaridan ro'yxatdan o'tgan, ularning ichida respublika tanlovlarida g'olib o'quvchilarimiz talaygina. Bugungi tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad ham shundan iboratki, o'quvchilarimizni kitobxonlikka oshno qilish, ya'ni birlashtirish, bir maqsad yo'lida birlashtirish. Kitob o'qigan kishilarning, kitob o'qigan insonning jamiyatda o'rni boshqacha bo'ladi. Bolalarni shu bo'sh vaqtlarini samarali o'tkazish maqsad qilingan ko'rgazmalar tashkil qilinyapti. Shoir va yozuvchilarimiz tomonidan kitobxonlikning ahamiyati to'g'risida yo'nalishlar berilyapti. Kitob bizni birlashtiradi festivalida ishtirok etdik. Ushbu festivalda bizni bir qancha aktiv haqiqiy kitobxon o'quvchilarimiz o'zlarini chiroyli she'rlari bilan, o'zlarini chiroyli sahna ko'rinishlari, go'zal raqslari bilan ham ishtirok etishdi. Respublika bolalar kutubxonasi tomonidan tayyorlangan sovg'alarga, sertifikatlarga ega bo'lishdi. Menimcha bular hammasi bolalarni yana ham kitobga bo'lgan qiziqishlarini oshiradi deb o'ylayman. Tadbirda yurtimizda faoliyat ko'rsatayotgan nashriyotlarning kitob ko'rgazma savdosi tashkil etildi. Bundan ko'zlangan maqsad aniq. O'quvchi yoshlarni kitob mutolaasiga jalb etish. Ma'lumki, kitob ruhiyat oziqasi. U bilan do'stlashish kishini yuksaltiradi, ezgulikka yetaklaydi. Kitob qalbga nur beradi. Qalbi go'zal inson olamni o'z qarashlari bilan ko'radi. Atrof muhitdagi voqea hodisalarga ongli yondashadi. Kitob bizni birlashtiradi mavzusida katta festival uyushtirganmiz. Ushbu festivalda Toshkent shahar barcha maktablarini, xalq ta'limi mutasaddilarini biz taklif qilganmiz. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zolari, ularning rahbariyati, ustoz shoir yozuvchilarini hammalarini biz taklif qilganmiz. Ular kelib, juda ham chiroyli gaplar gapirishdi, tavsiyalar berishdi. Bugungi kunda kitobxonlikni o'rni qanchalik darajada o'quvchilarga buni mana gapirib berishdi. Respublika bolalar kutubxonasi tomonidan 60 daqiqa kitobxonlik loyihasini biz amalga oshirmoqdamiz. Har hafta bittadan ustoz, shoir, yozuvchilar bilan onlayn davra suhbatlari o'tkazamiz. Ushbu onlayn davra suhbatlarimizda biz respublikamiz bo'ylab barcha o'quvchilarimizni, ijodkorlar va barcha adabiyot ixlosmandlarini biz jalb qilamiz, taklif qilamiz. Nafaqat O'zbekiston, balki Qoraqalpog'iston Respublikasidagi ham adabiyotga qiziquvchilar qatnashadi. Yana bir quvonarlisi shuki, nafaqat O'zbekiston, Qoraqalpog'iston, balki chet davlatlarda, Rossiya, Koreya davlatlarida yurgan vatandoshlarimiz ham ushbu onlayn davra suhbatlarimizda qatnashmoqda. Besh tashabbus doirasida biz Xalq ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda barcha viloyatlarda kitobxon haftaligi tashkil qilingan, kitobxon haftaligi oyligi bu davom etmoqda. Yaqinda Sirdaryo viloyatida bo'ldi, kelgusida mana navbatdagisi Buxoro viloyatida bo'ladi. Bu bir oy davomida o'sha viloyatni o'zida o'quvchilar kitobxonlik tadbirlarida qatnashib, o'qituvchilar bir oy davomida Buxoro viloyatida kitobxonlik haftaligi davom etadi. Bu barcha hududlarga yil davomida davom etib ketaveradi. Festival davomida turli sahna ko'rinishlari, bahrubaytlar ham tashkil etildi. Kuy va qo'shiqlar ijrosi esa barchaga birdek quvonch ulashdi.